Barchaga salom, siz sevgan serial, senga oshiqman serial qahramonlari haqida nimalarni bilasiz? Bugungi video roligimizda ushbu ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Videoni boshlaymiz. Shakti Arora 1986-yil 16-mayda Hindistonda tug'ilgan. Kasbi teleboshlovchi va aktyor. Aktyorlik faoliyatini 2006-yildan boshlab o'rgan. 2015-yilda Senga oshiqman serialiga rol ijro etdi hamda mashhurlikka erishdi. Ratiha Manda 1995-yil 1-mayda Hindistonda tug'ilgan va faoliyat yillari 2003-yildan boshlab o'rgan. Ushbu aktrisa ham Senga oshiqman seriali bosh rolida ijro etdi hamda mashhurlikka erishdi. Simriti Handa 1990-yil 6-iyulda Hindistonda tug'ilgan. Faoliyat yillari 2013-yildan boshlab o'rgan. Ushbu aktrisa High serialidagi Riti Hasanvet rolidagi ijrosi bilan tanilgan. Avji Singh 1990-yil 15-yanvarda tug'ilgan. Hozirda esa model bo'lib ishlamoqda.